Mani partnerimni Davron Asqarov. Ularni oldin boshqa partner bilan ko'rishgan, xalq bir sezon davomida ularga o'rganishgan, siyosiy tadbirlarda chiqaman. Marjona Mirzaliyeva. Shohman unga qaraganda ancha muncha mudofaa vazirligida ishlaganman. Sadoqatga, Sadoshkaga ovoz berganman. Ko'p uxlashish ko'raman. Chunki yaxshi insonlar atrofimda juda ham ko'p. Kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadik, hammasi uchun shukr. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz ko'rib turganingizdek Amir Soydamiz. Qodirxon intervyu loyihasi Amir Soyda. Bugungi mehmonimiz Nora Muhammedova. Mana mana shunaqa telefon bilan band deb ular. Nora, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima qilibsiz bo'ladi? Syomkaga keldim. Bo'ldi, boshlaymiz syomkani. Aha, sizlarni kutyapmiz. Qodirxon intervyu loyihasi biz Norani serial syomkasiga deb alda chaqirgan. Nora, salom. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizlarga ko'tdi. Qayerlanamiz? Syomkani boshla qolinglar birinchi, keyin. Mana boshlaymiz syomkani. Aha, sizlarni kutyapmiz. Mumkin, muxlislaringiz bilan biz ko'rib. Ah, to'xtanglar bo'lmasa hozir 1 minut. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Ой, хоть что-то с шарфом. Катедра утром розгины. Хоп. Ассаламу алейкум хамаге, мухлислярам заге, бзаны яшкора дыгэн инсан леге. Хамаге, ассаламу алейкум. Yana bir bor assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Qodirxon intervyu loyihasining navbatdagi soni ko'rib turganingizdek, o'sha Nora. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Nora ijod bilan, o'qishlar bilan charchamayapsizmi? Yo, xudoga shukr, sekin-sekin hammasiga. Yo. Sekin taqsimlab hamma vaqtimizni ulgurishga harakat qilamiz. Siz haqingizda internetlarda, ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar bor. Lekin bu qadar yetarli emas. Ya'ni o'zingizni shaxsiy hayotingiz haqida. Nora qayerda tug'ilgan, qayerda o'qiydi, o'zi asli kasbi nima? Mana shu haqida qisqacha muxlislaringiz uchun qiziq. Aha. Qo'lim tikola qoldi, suhbat ketdimi? Xo'p. Navoiy shahrida tug'ilganman. Biz 4 ta farzand, opacham borlar, turmushga chiqqanlar. Ukam bor mendan keyin. U institutda o'qiydi. Keyin singilcham bor. Maktabda o'qiydi hali kichkina. Oyim adam, ular hamaligi Navoiyda, ukam borida bu yoqda. U ham ketgan institutga kirgandan keyin. Men o'zim bu yerda. 99-yil, 21-yanvarda tug'ilganman. Xudo xolasa. Sekin. 23 yoshni qabul qilib olaman. Hali turmush qurmagansiz. Yo'q. Qayerda o'qiysiz? San'at va madaniyat institutida o'qiyman. Adashmasam bu yil tugatasiz. Xudo xolasi, 4-chi kursman. Oilada san'at sohasiga aloqador insonlar bormi? Yo'q, siz birinchi. Kategorikki bu sohaga aloqasi yo'q hech kim bizda. Men boshladim desam ham bo'ladi. Lekin qarshiliklar bilan, конечно. Albatta, adam bilan ukam ozgina qarshilik qilishgan, lekin shu sohaga qiziqishimmi? Ijodimni ko'rib, lekin hurmat qilishdi, rahmat. Hozir qo'llab-quvvatlashadi. Demak, siz qarshiliklarni amallab yengib o'tdingiz. Harakat qilib ko'rdim. Harakat qilib ko'rdim. Yaxshi ko'rganim uchun shu kasbimni, sohamni qiziqqanim uchun, mehrim bo'lgani uchun ular ko'rib yo'q deyishmadi keyin. Bolalikdan qiziqish bor o'zi. Albatta. Voy, maktabda tadbirlar, nimadirlar bo'lsa, o'shatdan boshlovchilik qilib, o'zi san'at sohasiga aktyorlikka kirib kelishimga mani yo'l ochilgan menga boshlovchilikdan, vidushilikdan. Shunaqa siyosiy tadbirlarda chiqaman, mudofaa vazirligida ishlaganman, tadbirlarda boshlovchilik qilib.
Şu? Yaş bölü sizge karamayın demek. Çünkü cahide işler koyabiliriz. Qadirxon serialiga qaytamiz. Asosiy mavzuyimiz ham o'zi bugun Qadirxon seriali. Azgina yurmasak oyog'imizlab ketdi. Qadirxon serialiga kirib kelishingiz haqida qisqacha. Aha. Birinchi sezonda yo'q edingiz buni bilan. Yo'q. Siz ikkinchi faslni boshidan kirib kelgansiz. Shunaqa. Lekin kadr ortida ishlaganman birinchi sezonda. Dublyajda, dublyaj aktrisa sifatida ham faoliyat yuritaman. O'sha yerda kimga ovoz bergansiz? Sadoqatga, Sadoshkaga ovoz berganman. Keyin go'zal rahmatli ustozimiz Mirzazizov ikkinchi qizlari bo'lib o'ynagan go'zalxon bordilar, o'sha kishimga ovoz berganman. Yana orada bordi. Azgina epizod boshqa. O'shandan keyin, ha, o'shandan keyin ikkinchi sezon olinyapti deyishganda, shunaqa aktrisa kerak bizga deb. Marhamat, rejissyorimizni o'zlari onimcha telefon qilib gaplashilgan. Xudoga shukr, menga bu proyekt katta desam bo'ladi, chunki mana shu xalq tanishiga, boshqasiga menga katta sababchi bo'ldi bu proyekt. Har bitta ishlayotgan insonlarim bilan har bittasiga alohida rahmat aytaman. Har bir insonni o'z o'rni bor bu proyektda. Mani kimdir xalqdan bitta inson tanisa ham bu xalq, конечно. Albatta. Bu men uchun plus i o'sha uchun rahmat aytaman hammaga. Qodirxon serialini shu boshida suratga olish ishlari boshlanganda, shu efir yangi serialning ikkinchi mavsumi yangi efirga uzatilayotgan paytda shunchalik omad olib keladi deb kutganmidingiz yoki kutmaganmidingiz? Men boshida yaxshi qancha tanqidlar bo'ldi. Yo'q, men undan oldin bo'ladi shu hamma proyekt qatori deb qaraganman. Sekin boshlanyapti, xalqqa voy ana qo'zg'olon ko'tarishadi-yu. O'shunaqa qilib qabul qildim qanaqadir. Qabul qilish olmadi azgina boshida. O'ziga yarash sabablari bor uni, конечно, partnyorimmi men bilan. Sabablarimi? Mani partnyorimmi Davron Asqarov. Ularni oldin boshqa partnyor bilan ko'rishgan, xalq bir sezon davomida ularga o'rganishgan, 120 ta seriyada. Akenchali meni yonida ko'rib, umuman qabul qilish olmadi. Kim partnyor kim edi? Marjona Mirzaliyeva. I meni umuman o'rniga keldi deb umuman olganda bu alohida personaj. O'zi ssenariy voqea shunaqa edi. Lekin adashmasam to'y sahnasi efirga ketgandan keyin, o'sha epizodlar ketgandan keyin xalqning e'tibori sizga umuman o'zgardi. Ha. Munosabati, fikrlari. Ha. Menimcha bunga oiladagi bo'layotgan voqealar, sujet. Albatta rejissyorimizni yozgan, ssenaristlarimizni yozgan ssenariysi bo'yicha rejissyorlarimizni zadachasi bo'yicha hammasi olindi. Va endi bilmadim, xalq qanaqa qabul qildi, buni qaysi darajada aktyorlik mahoratiga baho berishadi. Lekin Xudoga shukr, kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadi, hammasi uchun shukr. Xo'p, Qodirxon serialidagi Nora bilan hayotdagi Norani o'xshashlik tomonlari bormi? Bemalol berishni aytishingiz mumkin. Juda kam. Lekin eng kerakli joylari o'xshaydi deb o'ylayman. Masalan, Sabrliman. Bu narsani menga uyimligilar, oyjonimlar juda ko'p ta'kidlaganlar. Yomon sabrlisan sana deb aytardilar. Undan tashqari shohman unga qaraganda ancha-muncha hayotda o'zini joyi bo'ladi, og'ir bosuvli ancha joyiga kelib qoladi o'zini nima deydi, momentlari bilan. Yana o'xshashli taraflari nima? Yig'loqlik tarafimiz ham qanaqadir o'xshashroq. Yig'loqmisiz? Tez ko'nglimga olaman. Tez ko'nglimga tegib ketib qoladi ko'p narsa. Lekin odamlardan tez xafa bo'lib qolaman, lekin tez unutaman. Lekin oldingidek bo'lmaydi. Shunaqa. Demak, Norani ko'ngliga qarab gapirib beraman. Nimani bo'lsa yozib tashlayvermanglar.
Ой, раз ушанда чем анча сқилиб қолганман. Хафа бўлганман, яширмайман, йиғлаганман, ман кетмоқчи ҳам бўлганман. Лекин атрофимдаги инсонлар, "Йўқ, ташлаб кетиш бу хато." Ўзингиз айтганда ўша сабр сиз билан шу жараённи олди. Ҳа, тўғри. Хўп, қанақа инсонларни ҳурмат қиласиз ҳаётда? Аҳа. Кимгадир ишонч бериб, ўша ишончни оқлаган инсонларни ҳурмат қиламан. Юзаки инсонларни ёки кизламачи дейиладими, нима дейилади у? Шунақа инсонлардан ҳар доим узоқ бўлишга ҳаракат қиламан. Билинади ҳаммаси. Ҳаммаси сезилади. Ичингизда қанчалик унга яқин бўлишга ҳаракат қилинг. Юзакиликдан. Ўзингизни ўзингиз алдаган бўласиз, атрофингиздагилар ҳамма баб билиб туради. Ҳурматингизга сазовор инсонлар ko'pmi atrofingizda? Ha, juda ham ko'p. Bilmadim, men bu yoshimda uchun juda ham ko'p yomonlik ko'rdim. Atrofimdagilardan negativ ko'p narsalar oldim deb ayta olmayman. Chunki yaxshi insonlar atrofimda juda ham ko'p. Men ularni hammasini yaxshi ko'raman, hammasini hurmat qilaman. Aytgandek, negativchilarga ham rahmat aytaman. Juda ko'p narsalarni menda o'rgatishdi. Qaysidir ma'noda odam ozgina qattiqroq bo'lar ekanda, kuchliroq bo'lar ekan. Hammasi e'tibor qilmaydi. Shunaqa. Ishonchni oqlamagan insonlar ichi. Ular ham yetarli-ya. Albatta bo'ladi unaqasi ham. Kam miqdorda deydimi yoki kuchli kuchsiz deydimi? Ja unaqa kuchli kuchsiz demayman, lekin bor. Bor. Ishonchingiz oqlamaydi. Qaysidir joyda sizni nima podvetsk qilib qo'yadi. Shunaqa. Xo'p. Hayotni har xil kunlari bo'ladi. Yaxshi paytlar ham bo'ladi, yomon paytlari ham bo'ladi. Aytsadi-ku, oyning 15 yorug', 15 qorong'u. Aha, shunaqa spektakl qo'yganmiz. Ko'rgan ekanman-da. Shu sizda ham mana shu kungacha bosib o'tgan hayot yo'lingizni bitta kitob deb oladigan bo'lsak, siz u kitobni nima deb nomlagan bo'lardingiz? Voy. Qaray, qanaqa chuqur, qanaqa qiyin savol beraz. Lekin oddiy. Eshitish oddiy. Bilmadim, o'ylab ko'rmagan ekanman. Vaqtga intilibman. Yaxshilik xolab, yaxshi insonlarni ichida bo'lishi, ya'ni atrofimda yaxshi insonlar bo'lishini xolab. Faqat do'st bo'lishini atrofimdagilar. Nima deb nomlasa bo'ladi, buni bilmadim. Bilmadim. Lekin har doim ham insonlar atrofida yaxshi insonlar bo'lavermaydi. Bu baxt siz uchun nima? Aa. Baxt bilasizmi? Kimdir sizni yaxshi ko'rsa, siz kimnidir yaxshi ko'ra olsangiz, bilasizmi, bitta insonni yaxshi ko'rish yoki oddiy nimanidir yaxshi ko'rish, buyumni, hayvonni, nafaqat insonlarni-da, bu narsalar hamchi baxt. Hamma ham yaxshi ko'ra olmaydi, har kim ham seva olmaydi. Meni yaqinlarim meni yonimda bo'lsa, sog'omon bo'lsa, faqat yaqinlarim bilan birga bo'lsam, kunim Allohga behisob shukr, shukr etish bilan o'tsa, menimcha baxt. Demak, insonni baxtli bo'lishi uchun u qadar ko'p narsa kerak emas. Albatta. O'zida borini qattiga yetkazish. Mana shu yerda so'mka qilamiz. Har bitta narsaga qarab odam baxtli bo'lishi mumkin. O'ziga o'zi odam o'ziga energiya tarqatish kerak-da. Negativ bo'lmaslik kerak u energiyasi. Atrofdagilarga har doim o'zingizdan shunaqa bir iliq narsa beringki, qop ketingda o'shani ko'nida. Ikkinchi marta sizni ko'rganda bo'ladi odamda shunaqasi. O'zi mazza qilib. Insonni qabul qiladi.
Demek ki vaqt bu borliq. Albatta. Xo'p, hayotdan afsuslangan paytlaringiz bo'lgan? Yo'q. Hozircha bo'lmadi. Yo'q. Hammasiga shukr. Bilmadim, bundan balki 2-3 yil oldin afsuslanaman. Afsuslanmayman degan bo'lishim mumkin, lekin men oxirgi 3-4 yil desam ham bo'ladi. Afsuslanmayman, chunki hammasi bo'lish kerak ekan, bo'ldi. Bo'lganiga shukr, hammasi. Peshonaga yozdim. Albatta. Anu keyin yuqoriga chiqqaningizda bo'lib, u yoqda qattiqroq tushib ketishingiz mumkin-da. Hozir bo'lib, u narsa siz bilan sodir bo'ladi. Afsuslanganingiz foydasi yo'q, bo'ldi u narsa. Lekin sizni foydangizga u narsa. Tushundingiz o'sha nimaligini. Yoshlikdachi, men chumoma qanchalik kichkina vaqtingizdan ko'p narsani tushunib borsiz, afsuslanadigan narsalaringiz qaysidir ma'noda qo'shtirnoq ichida afsuslanadigan narsalaringiz bo'lsa, kuchliroq bo'lasiz menimcha. Vaqtida, borligida qadriga yeta olmagan yaqin insonlaringiz bo'lganmi? Mana shu kunlarimni ko'rsaydi, yonimda bo'lsaydi deydingiz. Xudoga shukr, hamma yonimda, hamma eng yaqin insonlarim yonimda, shularni orasidan bitta odamni oilalari, bu jonimda azgina xolardim. Men san'atga kirib kelishimga odamlari, dadamlar san'atkorlarni yaxshi ko'rganlar. Odam yo'q deganlarda-chi tarafim olganlar. Bu bilan ham qolardim shukrlarni ko'rishlarini. Uzoq bo'lmadi o'tib ketganlariga, o'tib qolganlariga. Bu bilan qolardim ko'rishlarini. Qolgan hamma Xudoga shukr. Bor insonlarni qadriga yetish kerak albatta. Men so'qib ketdim. Demak, insonlarni hammasini borligida qadriga yetish kerak. Albatta. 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 Chunki bugungi kun bu biz uchun berilgan ne'mat, biz uchun berilgan omad. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi faqat Alloh biladi. Shunaqa. Xo'p, yana Qodirxon serialiga qaytamiz. Qodirxon serialidagi o'sha sizning partneringiz Davron Asqar. Hayotda unaqa munosabatlar yo'q, to'g'rimi? Mish-mishlarga oydinlik kiritib qo'yamiz. Aha. Yo'q, конечно. Shunaqa mish-mishlar bo'lsa-chi, mana qabul qilish kerak o'zi. Значит, shu narsani, demak, shu narsani biz chiqazib beramizki, xalq ishonadiki, demak, bo'ldi bu narsa, ishonchli bo'ldi. Shunaqa mish-mishlar bor. Albatta. Chunki YouTube'dagi, Instagram'dagi har xil kommentariylarni o'qisak, Davron bilan Norani ajratmanglar, Davron bilan Nora tan olish kerak, shunaqa bo'ldi bo'lsa. Davron bilan Nora baxtli bo'lsin, Davron bilan Nora farzandli bo'lsin. Ha, ko'ryapman o'zimni. Menda juda ham ko'p. Shuning uchun so'radim. Mana o'rtoqlar, demak, bu aktyorlarimiz o'zini rollarini qoyilmaqom qilib ijro etib qo'yishdi, taltayib ketmaymiz. Qodirxon serialni suratga olish jarayoni sizga qiyinchilik tug'dirmaydi? Qaysidir sahnalarda bo'ladi. Yoqqan epizod. Yoqqan epizodlarim bitta, zo'r. Voy. O'yin bilan odam bilan ko'rishganimda-chi? Ras. Anaqada serialda o'yin bilan odam bilan ko'rishganimda har doim rosta kesim o'yin bilan odam sog'inib ketardim-da. U yig'i boru sunimasdi, ano nimanidir mana texnika ishlatilgan, boshqa narsa ishlatilmagandi. Aktyorskiy texnika haqida gapiryapman. Unaqa emasdi, u rosta kesimdi, u o'yin bilan odam rostdan sog'inib yig'laganman. O'shatdi. Mash epizodlar yoqadi. Xo'p. Qodirxon serialidagi oilangizdan va qaynonangizning oilasidan tashqari personajlardan o'zingizga yoqqan personaj. Voy. Men aktyor sifatida, aktrisa sifatida. Personaj sifatida.
u aktyor sifatida emas, u insonga, hayotdagi insonga emas, u personajga. Personajga nisbatan mi? Yoqtiraman. Menga xola bilan pochani ijrosi yoqadi. Вот ularniki yoqadi. И Айди билан чаросы, сеги анақалары менге көпроқ ёқади. Ха, самими, бегу бор. Вот. Нима деб ойлайсиз, сизге мана шу нора персонажи қанчалик тўғри танланган деб ойлайсиз? Сиз ёки қайси персонажи ролини ижро қилган бўлади? Йо, менге тушган шу. Шу рол тушган менге. Чунки инстаям спектакл қўямиз, атривкалар қўямиз. Менге драматик роль Купро манги ижро қилиш, комедиядан кўра осонроқ. Охирги марта комедия кўп кўрдик. Демак, сизга комедик жанрлар унча тушмайди. Ну, комедияни ўйнаб кўрдим. Афандини беш хотини пьесасини сахналаштирдик. Ўшандаги аёллардан биттасини ўйнадим. Нечинчи хотини бўлди шунда? Уми, иккинчи, учинчими, шунақа хотини бўлди. Учинчи, тўртинчи хотини бўлди. Отта вообще-то 5-та айол, 4-та айол бірден кіріп келеді. Ошанда комедия образыда чығып көрдім. Болды оқшады шекелі оқтучыларым. Мамнун. Енді Қадырхан сериалдегі өзіңіз яқтырмаген персонаж. Бұл, яна етіп отаман, актерге дақылы ел. Персонаж ақыды кетеді өлі өлі кеп. Ой, яқтырмаген персонажым ю. Яқшы көргені ма мұнда оқып қарасы қолы білі бөтші? Ану персонаж сұфатыды, персонаж сұфатыды, үлем қолы білі бөтші қаны қадырман оды. Яманы ем, яқсы ем шығады. Хоп, әгер Нора, мәне шу санат сақасыны, яны кино сақасыны тәлемегені де, Қайсы кәсіпін тәлінген болады? Маңым ше қатып кеген болардың бары бір қачонлардыр. Алыш мәсәді? Білмадым. Бұл тасауыр қыламын ма? Демі башқа сақады? Бәлкі, ану, официальны бітті ана қанымас, бизнес қылыш мүмкін, мәдір қылыш мүмкін. Лекен башқа сақады, озыма, ұқты үчіліде, шифокорлиде, екі башқа тасауыр қып көрамын ма, доғрысы. Кин театр не аш көрімен, құда қалысы? Хайатты, өзізі қанақ кетсалманды болыңыз? Білмадым, сіз өзізге тәріп бер олыз мұ? Білмадым. Қолымнан кеген че, лекен, қаракет қыламан. Инсанлығы яқшылы, еч болмагенді, яқшы кефет өлешкен. Еч болмагенді. Өзіз яқтырмаген адатлары бұлады адам, өзі яқтырмайды. Лекен бәрбір қылады өші адат. Бармыш нақ адат? Үйкіші тәшқар. Бұд, көп ұқлашы еш көрімен. Көп ұқлап қолымен. Үшін сүйон кәлеген кетші келеді мәлі. Қар дойымаз. Қар дойымаз. Кетсе бұлайла ұқлап қойген болады. Бүгін бірінші вақтыда келдім. Бірінші бақты оқтың. Бірінші болып. Ну, яма көрідіген адатларым ма? Яма көрідіген адатларым... Қыламан деймін, немандыр үші... Озым прәмі оқтырмаген болсам, бақымеймін. Лекен ұшаны қылшым керей болген болады ұшы жайды. Озым қылшым, іч-ішімден қылшым керей, мәңге керей мұшынарсы, лекен біз әйтсіне қыламан. Лекен албатта қыламан. Ата-анаңыз білән, қанчада көрші тұрайыз? Мән шу сафарасы чозылып кетті, сөмка болып, институтта диплом спектаклі бошқа, ұбу, ішілі жүді көпейіп кетті. Леке адатты 2-3 ойда, 3 ой амаз, 2 ойда, қар ойда дүсеген болады. Максимум бар көршіп келемін. Енді қамы үшін қызық сауалы береміз. Сөйіп көргеміз? Мәнімше йоқ. Сөймегенсіз? Сөйге...
Menimcha yo'q. Sevgi yo'qmi yo sevib ko'rmaganmisiz? Sevib ko'rmaganman. Sevgi bor. Ishonaman. Qachondir hamma narsa albatta joy-joyiga tushadi. Demak, unchalik hissiyotga beriladigan odammasiz. Nimaga? Men teskarisi deb o'ylayman qanaqadir. Ta'sirchanman. Lekin sevib ko'rmadim shekilli. Qodirxon serialiga qaytamiz. Qodirxon serialida hozirgi kunda sizning oilangizdagi ahvol, sharoit yaxshi emas. Ha, hozirgi kunda yaxshilanyapti lekin. Agar hayotda olib qaraydigan bo'lsak, Nora turmushga chiqdi. Yaxshi, o'ziga to'q oilani kelini bo'ldi. Lekin kutilmagan sabablar natijasida xuddi shu ahvolga tushib qoldi. Nima qilgan bo'lardi? To'g'risini ayting. To'g'risini aytaman, oila har doim muqaddas, past baland bu hayotda har doim bo'ladi. Masalan, mening bu yerda sekin-sekin mana bunaqa yo'llardan o'zim kelayotgan bo'lsam, sabrim bor, aytib o'tdim. Hamma narsada sabr qilaman. Lekin kuchli sabrim bor. Sabr qila olaymi, yenga olaymi? Nima yonimda eng glavnisi, eng asosiysi menga e'tibor bera oladigan turmush o'rtog'im bo'lsa, meni yonimda yaxshi ko'rgan insonlarim bo'lsa, u moliyaviy tarafdan nima u? Turmush o'rtog'ingiz, ya'ni bo'lajak turmush o'rtog'ingiz. Qanaqa inson bo'lishini xohlaysizmi? Qanaqa xislatlari bo'lishini xohlaysiz? Barmi har qanday qiz bu narsani menimcha orzu qilib ko'radi. Hech bo'lmasa o'ylab ko'radi. Ano Oqotda keladigan shahzoda. Men hozir Oqot menimcha Oq Malibu desak bo'ladi. Xo'p. Xuddi o'zimdagi xarakterli inson kelsa-chi? Menga baxtli inson yo'q dedi. Men rozi bo'lardim. Qo'yni ochib bo'lsin. Uzr, endi sal qo'pol eshitilar balki. Erkak kishini qanaqa xarakterli deb tasavvur qilishimiz mumkin. Xuddi shunaqa bo'lsin. Oilam, yaqin insonlarim deydigan bo'lsin. Mehr bera oladigan. Yetarli darajada vaqt ajrata oladigan. Balki. Shunaqa. Oilaga ham, ishga ham hammasi yetarli deb vaqt ajrata olsa, menimcha har qanday oila mustahkam bo'ladi. Xo'p. Nora bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimizga, Qodirxon serialining muxlislariga va o'zingizni muxlislaringizga qolaversa o'sha boshidagi negativchilarga bemalol tilaklaringiz. Negativchilarni anchasini fikri o'zgardi. Men bundan albatta xursandman. Hamingizlar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, asringlar. Yoningizdagi, yoningizdagi sizlarni yaxshi ko'rayotgan, sizlarga e'tibor berayotgan, hurmatingizni joyga qo'yayotgan insonlarni atrofingizga qarab ajratib olinglar. Shunaqamizda-da, keraksiz insonlarga ko'p vaqt ajratib qo'yamizda-da. Bizga e'tibor berayotgan insonlarni bilmadim, yoningni oqqan suvni qadri yo'q degandek qadrsiz qilamiz. Bunaqa insonlar ko'p o'zimizda ham bo'lgan vaqtida. Keyin tushunib qolganmiz, vaqtida e'tibor bermay qolgan bo'lsam, oddiy narsalar kelib ketadigan yoningizdagi tanish bilishingiz, do'stingiz, mana shu narsalardan misol qilib aytibman. Yonimizda qancha bizga kerakli insonlar bor. Shularni qadrlaylik. Qimmatli vaqtimizni arzon insonlarga sarf qilish kerak emas. Albatta. Qisqa va mazmunli suhbat uchun rahmat. Sizlarga ham serialni syomkasiga o'tsak bo'ladi. Aytgancha o'rtoqlar bu 124-chi qismda ketadi bu serialda bu joylar. Aha. Mana bilib oldim. Endi syomka. Ha, yangi yil. Xudo xolisa mana shu yangi yilimizda hammamiz albatta yil davomida nimadirlarga harakat qilamiz. Nimadirlarni plan qilamiz, orzu qilamiz, niyat qilamiz, havas qilamiz. Shu yil hali yakunlanmadi. Ilohim hamma orzularga, niyatlariga erishsin deyman. Agar ulgura olmay qolsanglar, suvdan tilimam aylanyapti. Agar ulgura olmay qolsanglar, kelasi yilni yil boshida sizlarni kutib turgan bo'ladi, xudo xolasa. Har doim yaxshi kayfiyatda yuringlar, o'zingizlardan yaxshilik har doim insonlarga beringlar, yaxshilik qabul qilinglar doim. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yengilliklar muborak bo'lsin.
сіз кеме жатып маруза тілейміз. Рахмат, мұны. Бүті көре, ислам әке. Тоғыланы көрсәді. Йо! Қамманы шоғы чақты. Қасиям. Бейм ала, келесілі мүмкін. Bitta ko'ri. To'satdanim. Aytgancha operatorimiz Islom Qasimjonovga ham rahmat aytib qolamiz. Endi shu xatobi qarang, iltimosida faqat qaysidir joylarni qisqartirish kerak bo'lsa, olib tashing. Bu suvda men tayyormas edim. Chunki eshitmanglar, rahmat.